Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on arzonchilar оптом qishlog'idamiz. Akalar, xudo xolasa mana shu kanalga obuna bo'lib, laykni tirs-tirs bosib turasizlar, xudo xolasa o'sha mashhur qalpoqli bola Tolibboy do'stimizning odamlardamiz. Obunachilar, Tolibboy, zo'rmisiz? Bugun qanaqalardan kelgan? Bugun bor qo'ylar zo'ridan kelgan. Ey Tolibboy, Vezbek. Obunachilarimiz qoladi bugun. Barralar chiqadimi bugun? Ha, 2025 da barralar chiqadi. Laykni bosib qo'ysalar bunday qilib. Kommentariyaga oton qaraman deb turasiz. Barralar qanaqalardan kelgan bugun? Zo'rlardan kelgan qo'chqor. O'ta timirlardan ha. Ha. Ular qaranglar akalar. Xudo xolasa 10 bosh birinchi partiyamizga. Birinchi partiyamizga 10 bosh akalar, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. 1,5 milliondan ham qo'zi qo'yib berasiz. 1 milliondan ham qo'y chiqadi. Ey Tolibboy. Vezbek. 1,5 milliondan ham qo'zi qo'yib beraman deb chaqirdilar. Xudo xolasa akalar, laykni bosib turinglar. Ular hammasi qo'chqarmi so'lim Tolibboy? 6 tasi qo'chqor, 4 tasi sovliq. 6 ta qo'chqor, 4 dona sovliq ha. Undaqa o'ta kattalardan ham bor ekan. Xudo xolasa Tolibboy narxini siz mo'g'ib berasiz, arzon qilib berasiz. Nima narxi? Laykni bosib Tepaqo'rg'onda bitta oladi. Qo'rg'onda bitta oladi. Xudo xolasa akalar, qani endi qilamiz, ko'ramizda. Qanchadan berasiz bular bir joyga olishsa? 10 tasini bir joyga olishaman deyishsa, 2,5 dan ketaveradi. 2dan berasiz. Unda bo'lmaydi. Bunga bo'lmaydi. Eng cho'q. 2 milliondan bir joyga nima deysiz, Tolibboy? Voy, unda. Vezbek, xafa qilasiz meni. Bunga apa olasiz? Apa olmang, xursand bo'lib yuring. Kim? Unda to'g'ri kelmaydi. 2 milliondan bir joyga olishadi. Barbar akami? 24 dan ketaveradi. 21dan berishadi mana. Ketdimi? To'xta, qayerga ketaverasiz mana? 2 million 100 ming so'mdan berasizmi? Aytdimmi mana 24 dan ketaveradi. Shpir bo'lsa olib borib beraman. Ey Tolibboy, Vezbek, siz obunachilarimiz bo'ladi. o'ylanmay. O'ylanmay. 2 million 100 ming so'mdan. 24 dan ketaversan Azizbek. Ey, dangal dangal gapirim. 23 dan ketaversan bor barak. Kim? 150 dan berishadi 2 million 150 ming so'mdan. Azizbek, entisam, hali qo'yma. Tolibboy, Azizbek, 2 million 150 ming so'mdan. Nima deysiz obunachilar 10 tasini bir joyga olibsa. o'shanda 23 dan bo'lsa ketaversan Azizbek. Ular 10 tasini bir kishi olishadi-da, ajrashim 10 tasini bir kishi olishadi. 2 million 150 ming so'mdan ketdimi? Joningiz sog' bo'lsin. 2 million 150 ming so'mdan 10 tasini bir joyga olaman degan akalarimiz uchun akalar tavsiya qilamiz, ulgurib qoling. 2 million 150 ming so'mdan qaytib tug'ilmaydigan narxlar. Shoshiling, tamom. Ketdik keyingi partiyaga. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga mashalloh o'ta odamlardan 10 dona bir kishiga bir pachka, 6 dona sovliq, 4 dona qo'chqor. 10 tasini bir joyga olaman degan akalarimizga akalar xudo xolasa o'ta odamlardan kelgan 3 oy 3,5 oylik atrofida shoxsori qo'zlardan olib boqaman degan akalarimizga dumbalarni qaranglar. Inshaalloh bir kishiga tavsiya qilamiz akalar 10 dona. Qo'zlar qaranglar akalar mashalloh. Akalar xudo xolasa bular narxi ham qulay bo'ladi. Obunachilar telefon qilaverasizlar 1 million 800 ming so'mdan 10 tasini bir joyga olaman degan akalarimizga bitta tovuq narxida 1 million 800 ming so'mdan shoshiling. Xudo xolasa 10 dona bir kishi olaman degan akalarimiz uchun 3 oy 3,5 oylik atrofidagi barra qo'zilardan olaman degan akalarimiz uchun akalar shoshiling telefon qilaverasizlar. 1 million 800 ming so'mdan hech kim bermaydi akalar. Bir kishi olsa xudo xolasa 10 tasini 1 million 800 ming so'mdan beriladi. Qo'ylar xudo xolasa o'ta odamlarni. Shoshilamiz akalar telefon qilaverasizlar 1 million 800 ming so'mdan beriladi. Ketdik keyingi partiyaga. Hurmatli obunachilar, oxirgi partiyamizga xudo xolasa 8 dona barra qo'zi olaman degan akalarimiz uchun akalar qo'zini qaranglar xudo xolasa o'ta odamlardan kelgan. Soni 8 bosh. Narxi ham akalar xudo xolasa qulay bo'ladi. Qo'zilar qaranglar akalar. Mashalloh. Ular soni 8 bosh. 3 tasi qo'chqor, 5 tasi sovliq. Qo'zilar o'ta udor. Xudo xolasa bir kishiga 8 bosh qo'zi olaman degan akalarimiz uchun akalar bular narxlari 1 million 600 ming so'mdan 8 olovini olib degan akalarimiz uchun xudo xolasa olib borib beramiz akalar. 1 million 650 1 million 600 mingdan telefon qilinglar beriladi. 1 million 650 mingdan adashib ketdim. 1 million 600 mingdan telefon qilinglar oxiri narxi. Shoshiling tamom. Telefon qilaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, oxir partiyamizga 1 million so'mga qo'zi olaman degan akalarimiz uchun akalar mana 1 million so'mga beriladi. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa 1 million so'mga qo'zi. Shoshilamiz. Qo'ylar narxi arzon chiqdi. Laykni bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ying.